Usta bu mana shu ketmanni qandoq ishlatsam charchamayman. Hammaga ham o'rgatavermayman, Azamat. Bu строительный секрет da. Mana shu ketmanni bir chekkaga qo'yib qo'yasan, 100% san umuman charchamaysan. Faqat ketman bir joyga turishi kerak. Kim ruxsat bergan senlarga meni uyimda so'roqsiz ishlashga? Ha, gunohchilar? Ey gadoy, men chaqirdim. Ovozingni past qilib gapir. Kim edi bular? Samarqand viloyatida Urgut tumanida eng номер один ustalar. Ertaga to'y qilishim kerak. A bir hovlini по порядку qilaylik. Menga qara, без понятка. Nima ish qiladi bular? Devor qura. Abdiga qara bularingni, o'zi basharasi devor bo'yapti. Azamat, man ketdim. Ey ustajon, ustajon. Ey gadoy, bor ishingni qil, козёлчилигing aralashma. Menga qara, три в одном кофе с шакаром. Bularing bir ishni qoyillatgan bo'lsa, nimadir ish qilib biladimi?